Juda ko'pchilik yozgan, aka. XL kerak, XLdan ko'proq обзор olingan. Chunki XL trendga chiqdi. Краска bormi? Toza. Toza, 100%. 100% toza. Пробег qancha? 68 ming yurgan. O'zini yurgan. 68 ming. Narxini qancha so'rayapsiz? 27 so'rayapmiz. 27. Ha. Qayerdansiz? Samarqand shahar Moturid. Aka, 27 u narsalar уже o'tdi. Yana o'tib ketadi. Уже boku bularning narxi boku yomon tushib ketadi. Men sizga aytyapman. Shu videoni 2 oydan keyin ko'rasiz, mana Karisda qayerdan bilgan ekan bunday tushib ketishini deb aytasiz. Ishoning menga, 5 to'ng. 2 oydan keyin 2-3 shu oy oldin ko'tariladi dedingiz, mana ko'tarildi-ku. Yo'q, ya ko'tarilgani emas. Endi tushadi, aka. Tushadi deysiz. Tushadi. Siz obuna bo'ling ozroq, ko'rasiz, tomosha qilasiz qanday tushishini. A, 27 u narxlar уже ketdi, aka. 27 ketdi. O, bunaqa narsa yarash ekan, a? Пробег? 68. Halol. O'ziniki 100% javob. Hozir mana shu yerda обзор imdan keyin bo'lgan ana shu mashina sotilib ketadi, ishonasizmi? Xudo xohlasa. Siz nimani poylayapsiz? Menga qarangda. Nimani poylayapsiz? Assalomu alaykum. Siz poylab. Man yakson qilgan mashina olmang. Xalq olsin. Menga nima? Yo'q, to'xta. Siz xalq emas, siz mashina purishsiz. Tomosha qilaman. Orqalari yaxshi. XL aka. XL, ha, XL trendda. Hozir trendda-ku. To'g'risida bu bozor chaqqonlashdi buni. Aka, 27 u baland. Chotki narx qo'ymasa. Sizda ishoning, ana shuncha pulga olaman degan ko'nglingizdan ham arzoniga qo'yaman buni. 27 ming so'rayapti. Bilaman, ko'nglingiz baland, uzunroq olasiz. Mang. 25 da demayman, 25 yarim demayman. 25 dan pastiga savdo qilsak, videoni bosaveraylik дальше. Man Lekin ketadi, aka. Yo'q, tushundim, man 25 ga bermaganman bu narsani. Yo'q, aka. Bu Bir hafta 10 kun bo'lyapti. Aka, 24 500 bo'ldi. Bu hafta Yo'q, 10 yo'q. kun emas. Aka, bo'ldi, gapirmang. Oy, 25 ga bermaganman bu Aka, narsani, aka. Samarqand. Aka, unday. Yo'q, gap yo'q, Yo'q, bunaqa narsa aka. yo'q. Man bozorni aylanib, Aka, ko'rib, aka, результат bo'lsa, man sizga nima deyapman? Bir oy, 2 oy narx yomon bo'ladi. Yomon bo'ladi. Man sizga aytyapman. Bilmadim. Mang, eshitaman. Bo'ldi, 24 500. Yo, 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 Aka, 25 ga bermaganman. Aka, unday qilmang. 24 800 ga beraman, mayli. 500. Bermaganimdan 200 500. beryapman, aka. 500. Bo'l, o'sha odam 500. ko'rsa, Nomer telefoningizni bitta ayting. Kommentariy yozsin, man ana shu 25 man qilganman deb. Aka, Nomer telefoningizni ayting. ko'rsang. 20lik. 20lik, ha. 0 10 77 70. 24 500. Yo'q. 50 qo'shdim. Gapirmang. Bo'ldi, aka. Yo'q, yo'q. Aka, ismingiz nima? Shohruh. Shohruh aka, hamma Shohruh jo'ralarim. Yana savdo bo'ladi chunki. 23. Kraskasi Ma'lumotmi? toza. Ha, тонировка si. Hisob ma'lumot. Hisob ma'lumot. Javob hisob ma'lumot. 50 qo'shdim, bo'ldi, aka, gapirmang. Qottiqlik qilsangiz agar Bo'lmasa- bo'lmang. Точка si shu. Yo'q, xayriga nimadir o'tasiz, xayriga. Bo'ldi. 24 550. Baqing endi, baqing. Come on, come on. Nechi pulga olaman deb o'yladingiz? 25 mingga ham ko'nglingiz bor edi. Ko'rdingizmi, qanaqa sindiryapman? Karisdan shunday sindiradi. Siz просто kuzatishda davom etib obuna bo'ling, bo'ldi, boshqa narsa kerak emas. Obuna bo'ling. Hozir 1 milliondan ham o'tib ketamiz. Sog' bo'ling.